Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilaring yaxshimi? Ha, nimaga ranging oqarib ketdi? Mazang bo'lmayaptimi? Darrov yotgin, yot, o'zingga qara. Eringga yetgin, доставка qilib bersin, yaxshi baquvvat ovqat yeb yotgin, tushundingmi? Asalim, asalim, o'zim aytgancha, qizim, nimaga qildim? Soliha butikka kurtkalar kelibdi, пуховик, натуральный, uzuni ham, kaltasi ham bor. Ertaga tez kelib olib olishga ulgurib olgin, qizim. Ha, kuyovim bilan kelgin, olib beradilar sanga. Olsang, yaxshi bo'lib ketasan. Mayli, asalim, go'zalim, xayr. Yaxshi ko'raman seni. Oyijon, oldingi yil kurtka olib bering deganimda, yangi yilga olib beraman dedingiz. Mana, Soliha butikka boraymi o'g'lingiz bilan? Bu yil kiyib turing, keyingi yil olasiz, kelin poshsha. Hammaniki o'ziga oid ko'rinar ko'zga ekanda. Demak, yana shu taktikamni qo'llayman. Erimga oldirib, onam olib berdilar deyman. Натуральный пуховик kurtkalarimizni kaltagina, молодежный, ikki xil расцветка da. Размер lari turk razmerda 38, 40, 42, 44 gacha. Narxi 1 250 000 so'm. Max Mara brendidan trendga chiqqan shunaqa пуховик, натуральный kurtkalarimizni ko'rishinglar mumkin. Ikki xil ranglarda bemalol kir mashinada yuvib-yuvib kiyishinglar mumkin. Yosh tanlamaydi, menga o'xshagan qaynanajonlar ham, yoshlar ham kiysa bo'ladi. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 750 ming so'm. Max Mara brendidan yengil, lekin issiqqina shunaqa ikki xil расцветка da пуховик larimizni ko'rishinglar mumkin. O'rtacha uzunlikda, xohlasangiz bunday yubkalar bilan, xohlasangiz shimlar bilan ham kiysanglar bo'ladi. Размер lari turk размер da 40, 42, 44, 46 gacha. Narxi 1 500 ming so'm. Yomg'ir yog'ib, qorga aylanar ekan. Sizlar ham eshitdinglarmi shuni? Shunaqa anomal sovuqlarda issiqqina kiyib yurishinglarga Max Mara brendidan o'z trendini o'rgan shunaqa натуральный пуховик kurtkalarimiz ikki xil ranglarda. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50 ga ham keladi. Narxlarimiz 1 940 ming so'm. Ertaga yog'gan yomg'ir qorga aylanib, anomal sovuqlar kelib qolmasdan vaqtliroq harakat qilinglar. Доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.